Ojola, mana judayam ko'pchiliginglar so'ragan edinglar коробка li набор da shunaqa sochuvchalarimizdan. Bularni soni kam qolgan, ну, bor variantini sizlarga ko'rsatib o'tyapman, alohida ko'rsatyapman. Hozir ikki xil variantda o'g'il bola uchun ko'rsataman. Bularni ham narxlari juda ham chiroyli chiqqan. Ulgurib olsanglar bo'ladi. Suv tortadi и sarpaga bemalol joylay olasizlar, uyaltirib qo'ymaydi, ojola. Ko'rinishlari ham shunaqa chiroyli variantda, ichida mana bunaqa тапочка si bo'ladi. Банный xalati, belida belbog'i bo'ladi. Mana bunaqa рисунка lar tushirgan, mana boshiga kiygizadigan joyi, ojola, mana. Ichlari suv tortadigan variantda. Bilasizlar, bularni necha yildan beri olib kelib sotamiz. И bu банный anaqasi, sochiqchasi, mana katta размер da bo'ladi. Men yoshini yozib qo'yaman bularni ham. И yana bitta variantini ko'rsatib o'taman. Mana ikkinchi varianti mana bunaqa ko'rinishda bo'ladi. Bunda nima bor bo'lsa, bunda ham xuddi shu narsalar bor, oyijonlar. И narxlarini aytib o'taman sizlarga, mana. Narxlari 365 mingdan chiqqan, 310 mingdan bularni ham juda ham chiroyli narxlarda xarid qilib ola olasizlar.